Bir xilda dunyomizni bola chaqamizdan ham qizg'anamizda. Valanglatib uyni salaveramiz, salaveramiz, imorat shu 12 sotix bo'lsa, 15 sotix bo'lsa, aylantira aylantira imorat solib chiqamizda, u 50-60 yoshimizgacha imorat solish bilan ovora bo'lamiz. Qattiq non yeymizda, biroq imorat solamiz. Qattiq non yeb imorat solamizda, loyga botamiz, suvga tushamiz, sovuq o'tadi. 60 dan keyin, 70 dan keyin bolangiz u imoratni buzadida, qaytadan yangidan soladida. Nima keragi bor? Nima keragi bor shuni? Yaxshi yashashlik uchun shariatda to'rtta xona yetadi, to'rtta. Biri er xotin, biri qiz bolalar, biri o'g'il bolalar, biri общий bir mehmon kutadigan xona. Bo'ldi. Qolganiga zakot tushirib berasizda. Shunday uzun imoratni salaverib, salaverib charchaysiz. Undan ko'ra dasturxoningiz to'kin bo'lmaymi? O'rta hol yashang, dasturxoningiz to'kin bo'lsin, холодильник ingiz to'la bo'lsin. Og'risangiz ham ko'rinmaysiz, davolanmaysizda. Qiziqmanda. Sanatoriyaga boring bir yilda bir er xotin. Dam oling, tanaga dam bering. Dasturxoningizda hech narsa yo'q. Imoratni solasiz, sementni olasiz, шифер, профнастил ni olamizda, aylantira imorat solib chiqamiz. Qo'shnimizga chiqamizda, bitta arra so'rab chiqamiz, bolta so'rab chiqamiz. Ba'zida hamma narsani ixcham qiling. Baribir to'y to'malaq qilsangiz, kafeda, to'yxonada bo'lyapti to'ylarimizda. Bolalarimizdan qizg'anamiz, go'sht yemaydi. O'lka makaron unashi ba'zida, ba'zi xonadonlarda, hammaga emas. Men o'zim boshimga tushgandan keyin aytyapman-da bu narsani. Imorat to'xtatingda. Salaverib, salaverib hech narsa olib ketolmas ekanmiz. Undan ko'ra sog'lig'ini o'ylab, topganingizni chiroyli dasturxoningiz to'g'irlab qo'ying, qozi kep qo'ying. Qarzi qarta go'sht bo'lsin, dasturxoningiz to'kin bo'lsin-da. Nima qilaman imorat salavergan bilan bir kuni kasal bo'lib paq etasiz, o'lasiz, ketasiz. Холодильник ingiz to'la bo'lsin. Bolalarni hammasi qarni to'q bo'lsin, yemaklabini oz bo'lmasin. Zo'rg'a yuribdi xotiningiz hamda qulay-qulay deb. Birim ikki bo'lsin deb salaverib, salaverib imoratni solgandan sal o'zinglarga ixcham qilib saling. O'g'il bola, qiz bola ko'hna ayvon qingda bo'ldi, qag'ani kerak emas, забор qilib o'rab qo'ya qo'yish kerak bo'ldi. Yaxshi yashang, xotiningiz ham, siz ham qarningiz to'q bo'lib, kasal bo'lsa olib borib ko'rsatib, sanatoriyalarda yotib damang. Bu 60-70 yillik umrda, qisqa umrda imorat sap-sap sovuq o'tib oyog'imizdan charchaganimiz holatda. O'rtacha qilsang, chiroyli qilsang, забор qingga o'rab qo'ya qo'ying bo'ldi. Dasturxoningiz to'kin bo'lsin. Topganingizni bola chaqadan ayaman. Qatiq olib keng, qaymoq olib keng. Yilda bir qaymoq yemaydiganlar bor. Allohga shukr qilib yashasangiz, bir kunlik topganingiz bir haftaga yetadi-ku. Yaxshi yashasangiz, muomalai murosai madora bilan yashasangiz hamma narsa yaxshi bo'ladi. Urush janjal bo'lmasa to'qchilik bo'ladi inshaalloh. Alloh hammamizga dasturxonimizni fayzini, barakotini bersin. Uyimizni issiq qilib, chiroyli umr surib, dam olib, Allohga itoat ibodat qilib yashashlik hammamizga nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi barakatuh.